Jiyanim 2 nafar farzandi bilan turmushidan ajrashib, 1 nafar bolasi bilan chet elga ketdi. 2-chi bolasini esa men o'z qaramog'imga oldim. Bolani otasidan aliment talab qilsam bo'ladimi? O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga ko'ra, aliment taraflarining ixtiyoriga ko'ra, aliment to'lash to'g'risida o'zaro kelishuv mavjud bo'lmagan taqdirda sud tartibida undiriladi. Bunday holatda, demak, aliment undirish uchun aliment undiruvchi o'zi joylashgan joydagi fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo sudiga aliment undirishni so'rab murojaat qilish huquqiga ega bo'ladi. Bu holat bo'yicha, demak, aliment undiruvchi bo'lgan shaxs o'zi chet mamlakatda bo'lganligi sababli aliment undiruv bilan bog'liq ishni uning nomidan tog'asi tegishli ishonchnomaga ko'ra qo'zg'atishi mumkin bo'ladi. Bunday holatda sud protsessini barcha bosqichlarida tog'asi aliment undiruvchi qizni nomidan ishtirok etadi va sudning qaroriga ko'ra undiriladigan aliment miqdori va uni alimentni kimga to'lash kerakligi sud qarorida ko'rsatiladi. Kelgusida undiriladigan aliment puli miqdorini tegishli ishonchnomaga asosan aliment undiruvchi ayolning tog'asi tomonidan olinishi mumkin bo'ladi.